Buxoro viloyatida Kava College University Volleyball Championship 2025 xalqaro musobaqasiga start berildi. Kecha Universal sport majmuasida Markaziy Osiyo mamlakatlarining eng kuchli voleybol jamoalari ishtirokida o'tayotgan xalqaro musobaqaning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Nufuzli musobaqani ochib bergan Buxoro viloyati hokimi Botir Zaripov o'z tabrik so'zida xalqaro musobaqa ishtirokchilariga muvaffaqiyatlar tilar ekan, sport orqali xalqlar o'rtasidagi do'stlik, o'zaro hurmat va hamjihatlikni mustahkamlash, shuningdek yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etishda bunday tashabbuslarning ahamiyati beqiyos ekanligini ta'kidladi. O'zbekistonda ilk bor yana Buxoroi Sharifda Buxoro davlat universitetining Universal sport majmuasida oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida xalqaro, ya'ni Markaziy Osiyo chempionati bugundan start oldi. O'yinlar aylanma tizimi ostida, ya'ni olib boriladi. Musobaqalar juda ko'tarinki ruhda boshlandi. Mana hozir ochilish marosimiga ishtirok etdik. Shunaqa inshootda bo'lib o'tayotgan ushbu musobaqani qabul qilganimizdan juda ham xursandmiz. Dastlabki kun bo'lib o'tgan o'yinlarda ishtirok etish uchun sport maydoniga 9 ta terma jamoa kirib kelishdi. Shuningdek, 15 nafar xalqaro toifadagi hakamlar musobaqaning yuqori saviyada o'tishini ta'minlash uchun saf tortdi. Ta'sirotlarim juda katta. Biz nafaqat sport musobaqasi orqali kuch sinashish, balki o'zaro hamdo'stlik aloqalarini ham mustahkamlamoqdamiz. Jarayonlar qizg'in kechmoqda, asosiysi g'alaba emas, hamjihatlikda deb hisoblayman. Juda mehribon, samimiy va ochiq ko'ngil tengdoshlarim bilan tanishib, malaka almashmoqdamiz. Bu voleybol musobaqasi bizlarga, biz yoshlarga, talabalarga hamda boshqa chetdan kelgan mehmonlarga ham ko'tarinki ruh bag'ishlamoqda. E'tirof etish joiz, mazkur musobaqa nafaqat sport yutuqlarini namoyon etuvchi, balki xalqaro do'stlik va madaniy aloqalarni mustahkamlovchi muhim voqea sifatida ham tarixda o'rin egallashi shubhasiz.